Jaloliddin Chindan barutni olib keltiribdi. Bu barut degan modda agar portlasa atrofni vayron qiladigan moddami? Yakdillik bo'lsa, bo'lmaydi degan narsalar ham bo'lishi mumkinligini isbotladi bu barut degan modda. Jaloliddin Nasir undan meni yonida ko'rmak istaydi. Biz uning uchun doim to'siq kabimiz. Inson xato qiladir. Bir muruvvatingizni darig' tutmang. Dushmanla kurashish oson, lekin xoin bo'ladi. Sultonimizni qo'riqlang. Jaloliddin bizning iftixorimizdir, istiqbolimizning porloq yulduzidir. Inshaalloh hali ko'p yillar bizga yo'l ko'rsatuvchi bo'lajak. Sulton Alovuddin, nima payda hayronman. O'sha olimni topib huzurimga keltiring. Jalolidingiz keldi. Mendirman Jaloliddin. 2-mavsum.